Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, aziz vatandoshlar, ushbu video roligimiz kimdir rozigrish hisoblar, kimdir boshqa narsa, suyti hozir tushuntirib beraman. Demak, Rustam Rahmonovdan qachon rozigrish bo'ladi? Aka, birorta mashina rozigrish qiling. Juda ham ko'p menga sobshenil keladi, juda ham ko'p. Va nihoyat bugun sizlarga men o'sha produktni beraman. Undan oldin hozirgina o'zim gaplarimni aytib o'tmoqchiman. Demak, qaraylar do'stlar. Men avval bir martagina faqat rozigrish o'tkazganman. Bu ham sizlarni talabinglar bilan. Bu rozigrishimda 1300 ta bilet qo'yganmiz. Shu mashinani tan narxi video rolikda ham ko'rsatganman. Do'stlar, hozir yana mana bir obzor qilib o'tmoqchiman. Mana menikidagi mashin. Yangi Kia Sirata. Narx masalasida 1 million 300 yudik berdi. 1 million 200 ming narxi. Xo'sh, komplektatsiyasi. Mana komplektatsiyasi. Bu hali shu. Ko'ryapsizlar, bu ruchniki do'stlar. Hammanda avtomat korobka. Bu ruchnik ekan. Narxini ham sherik ko'rsatib o'tay dedim, shuni odamlar tushunish uchun. Nima uchun 1 million 300 ming? Ha, g'idetda men ham shu 1 million 200 60 ming olganman, keyin yana kaska chiqol qildim. Ularni hisoblaganim ham yo'q daj. Salonda necha pul turibdi? Mana shu och olib, uy bor yo'g'i 3 oy adashman, 2,5 oy, 3 oy haydadim mashinani. 6000 mi, 5000 probega bo'ldi. Va o'sha narxga qo'ydim 1300 ga, 1 million 300 mingga va bunda ko'pchilik qatnashdi va bitta bola yutib oldi, o'zingizlar bilasizlar, juda ta'sirli bo'ldi. Lekin mashina egasini topdi o'g'li. Hayron qolimda nima ekan deb, men boshqa narsa deb o'ylagandim. Nima deb o'yladingiz? Buni registratsiyasini olib kelishim kerak edi. Registratsiyasi yo'q edi-da, olib kelishim kerak edi, FMSga borishim kerak edi, ertak dushanba kuni bor vaqt kelishim kerak edi. Shunga qo'rqib qoldim. Nima deb tushundirdi? Milisalarga tushib. Ayamga telefon qildim, aya tezroq keling uyga, yangilik bor. Nima bo'ldi? Tinchlik. Men qo'rqib qoldim-da, bunga nima, agar men seni tushsang, menga telefon qilasan degan edim-da, hech telefon qilmaydi-da, bu shunaqa bo'lsa qarang. Millioner. Mana omad 1300 da. Hamma telefon qilib tabriklayapti. Ha? Eshitganda ko'p kishi, ha? Uy ayaz eshitmoqlar mana. Yo'q. A telefon qiling ayazga. O'yinni nastolka chesni qildik, 200 ta odamni yig'ib, 200 ta odamni ko'zini oldida o'yin bo'lib o'tdi. Lekin hozirgi kunga kelib juda ham mana YouTube'da qaysi kanalga kirmasangiz, nima qaysi kanalda ochmasangiz, hamma rozigrish qilyapti. Kimdirlar уже buni biznes sifatida ko'ryapti. Juda ko'pchilik menga chiqyapti, rozigrishda reklama qilib bering, va hokazo. Keling, men sizga gelik olib beray. Keling, men sizga yaxta olib beray, rozigrish qilaylik. Keling, kvartira qo'yaylik. Mana shu yerga keldi уже shu hamma gaplar. To'g'risini aytsam, hech kimni rozigrishini reklama qilmayman. Chunki haqqoniy bo'ladi yoki yo'qmi bilmayman. Shuning uchun reklamadan uzoqdamiz, aynan rozigrishlardi. To'g'ri, kak proyekt qilib o'zimizni shogirdlarimizni chiqarganmiz. Shu благодаря rozigrish 6000 8000 podpischikka ega bo'lishgan. Endigi yana shu rozigrish masalasida Aziz Avtoanaliz kanalida ham hozir bepul faqat 1 rublga mashinani kimdir nima desam qanaqangdir podpischigimga beraman deyapti. 10000 ta podpischiga bo'lish uchun hozirgi kunga 4000 ga yaqin podpischigi bor. Kanalni opisaniyada ham, kommentariyada ham qoldiraman. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki u yerda mashinani o'zi qilib, tuning qilib, faqatgina 1 rublga sotyapti mashinani o'zini podpischigiga. 10000 ta podpischigi bo'lgandan keyin bittasiga berib yuboradi. Xo'sh, hozir biz u haqida emasmiz. Rustam Rahmonov qanaqangi mashinani rozigrish qilyapti. Mashina do'stlar juda ham zo'r. Mashinani videoni oxirida ko'rsataman, ko'rib o'zingizlar xulosa chiqarasizlar. Shartlari qanaqa bo'ladi? Shartlar juda ham oson va sizlar uchun juda ham qulay bo'lgan shart. Nima uchun? Hozir tushuntiraman. Demak, qaraylar, 1300 ta odam ishtirok etdi mana birinchi rozigrishimda. 1300 ta odam ishtirok etib, bundan faqatgina bitta odam yutib oldi. Qolgan insonlar 1000 rublga hech nimaga ega bo'lishmadi. Ega bo'lishgan narsa bu emotsiya, internetdan ko'rish, kuzatish va hokazo. Lekin hozirgi men qilayotgan tipa
rozgrishim bu rozgrish deb hisoblamayman, lekin sizlarni ko'pchilik o'zi rozgrishga qiziqib, mana shunaqa bo'lyapti. Shu narsani ko'rayotganligi uchun men boshqa produkt qildik. Produktimiz bu YouTube haqida darslik. Atiga 1990 rubl. Bemalo shu kursni sotib olasizlar do'stlar. Kimki mana shu kursimni sotib olgan bo'lsa, o'shalar avtomatikki rozgrishda qatnashadi. Rozgrish 1990 rubl. Odeh aytganda. Endi qaraylar. Shuncha rozgrishda qatnashadigan insonlar 1000 rubldan ham, 500 rubldan ham, 2000 rubldan ham odamlar qatnashyapti. Lekin o'shalardan faqat bitta odam yutib olyapti. Qolganlar hech nimasi qolib ketyapti. Endi mendan man beradigan rozgrishda qanaqa? Hammaylar bilimga ega bo'lyapsizlar. Mashina yutib olmagan taqdirlarda ham bilimga ega bo'lyapsizlar. Men oddiyroq qilib tushuntirib beryapman sizlarga. Lekin meni nazariyamda bu qanaqa? Meni nazariyamda ko'pchilik inson buni bu darsligimizni sotib olib, YouTube haqida tushunchaga ega bo'lish uchun men aynan shu narsani uyushtiryapman. Chunki dunyoda nima desam bo'ladi? Inson va dunyo o'rtasini oladigan bo'lsak, eng qimmat narsa bu vaqt. Bizi bir kun o'tkazgan vaqtimiz bu hech qanaqangi pulga yoki bir nima desam bo'ladi, narsaga taqqoslab bo'lmaydi. Vaqt bu pul do'stlar. Shu vaqtda sizlar o'qib ko'proq narsani o'rganishingiz kerak. Men va'da beraman, meni YouTube darsligimni sizlar sotib olsanglar, o'sha darslikning ichida YouTube'ga bo'lgan YouTube'ga oid hamma narsani o'rganasizlar, hamma narsani. YouTube kanal ochish, qanday qilib strike tashlash, qanday qilib strike yechish, monetizatsiyaga ulash, pul topish, tashqi reklama, ichki reklama, YouTube ekosistemasi, kanal nastroykasi, shapka. Hammasini yig'ib, men 4 yilga olgan optimni bitta darslikda qilib sizlarga beryapman. Va bu darslikni sotib olgan insonlar o'rtasida men bitta mashina qo'yaman. Endi qaranglar, aytishingiz mumkin, nomer qanday bo'ladi deb. Do'stlar, har bitta kursimni o'tib o'rganinglardan keyin mana onlayn kursimizga kirasizlar. Darsligimiz adashmasam 36 ta bo'ldi. 36 ta darsligimizni o'tganinglardan keyin sizlarga avtomatik tarzda mana shunaqangi tarzda sertifikat beriladi. Sertifikatni tayda ko'ryapsizlar, mana shunaqa nomer bo'ladi. O'sha nomer do'stlar, sizniki avtomatik ravishda sizning nomeringiz bo'ladi. Qaranglar, 2000 rublga ham sizlar sertifikat olyapsizlar. YouTube haqida barcha ma'lumotlarni olyapsizlar. Va mashina rozgrishiga qatnashyapsizlar. Hech nimaga yutqizmayapsizlar. Vobshe hech nimaga yutqizmayapsizlar. Mashina yutib olmagan taqdirlarda ham sizlarda bilim qolyapti, sertifikat qolyapti. Endi 2000 rublga sertifikatni nima qilamiz, bilimni nima qilamiz deydiganlar bor. Siz boshqa insonga kanal ochib berib, shu 2000 rublni qaytarib olsangiz bo'ladi o'zingizga. Siz uje YouTube haqida marketolog bo'lib qolasiz. YouTube ekosistemasini tushungandan keyin YouTube marketologi bo'lasiz. Bemalol kanal ochib berishingiz mumkin kimlargadir. Yoki kimnidir prodyuserlik qilishingiz mumkin. Sizda talant bo'lmasa, kimdadir talant bo'lsa, o'sha odamni olib prodyuserlik qilishingiz mumkin. Mana masalan, do'stlar, biz kanal ochishimizni o'zi bir o'rtasiga kanal ochib berib, uni aformit qilib, nastroykalarini to'g'rilab berishimiz 100 dollardan boshlanadi, do'stlar. Demak, siz buni 2000 ga ham qilsangiz bo'ladi. Men sizlarga po сути ish quroli beryapman. Arzimagan pulga ish quroli beryapman. Endi ko'pchilikda savol tug'iladi, biz qanday qilib sotib olishimiz kerak? Do'stlar, sotib olish juda ham oson. Kraslar yoki mana qaranglar, shu yerda kommentariyada ham, opisaniyada ham YouTube darsligimizni sotib olish uchun degan tugmacha turadi. O'sha tugmachaga bosasizlar, do'stlar. O'sha tugmachasiga shunday bosasizlar, bizi YouTube onlayn kursimizga olib o'tadisizlarni. Yoki do'stlar, hozir men ko'rsataman qanday qilib sotib olishni, polni sizlarga ko'rsataman. Yoki do'stlar, agar sotib olishga nimagadir tushunmasanglar, mana shu raqamlarga shuni telefon qilasizlar. Telefon qilib,
Şu rakamlar bilan bog'lanib, o'sha insonga aytsanglar, sizlar qanaqa sotib olishni tushuntiradi. Yoki o'zi sotib olib berib, kursni yuboradi sizlarga. Bu do'stlar, hammasi avtomatizirit qilganmiz. Bemalol kartochka bilan to'lab bo'lsanglar bo'ladi. Kartochkani xohlagan turinglar bilan Yandex, Kiwi, Sberbank, Alfa Bank farqi yo'q. Visa bor. O'zbekistondan ham to'lab bo'lsanglar bo'ladi. Amerikadan, boshqa farqi yo'q. Qayerdan xohlasanglar, to'lab bizning darsligimizni olsanglar bo'ladi. Bunun için dostlar, hozir men sizlarga qanaqa qilib YouTube darsligimizni to'lab olishni men sizlarga ko'rsataman. Va kelinglar shuna qilaylik, keyingi vypuskda men sizlarga qanaqangi mashinani qo'yishimizni, nafaqat mashina, kelinglar, ikkita noutbuk, ikkita 11, iPhone 11 qo'yamiz. Ana shu men o'quvchilarim ichida g'oliblar aniqlanadi. Bor yo'q 1000 ta odam bo'lgandan keyin g'olib aniqlanadi. A nomerlarda esa do'stlar, sertifikatni mana ko'rib turibsiz, shu sertifikatda o'zi avtomatik nomerlar beriladi. Sotib olasiz, kursimizni o'tasiz, nomerni olasiz. Sertifikatda nomer bo'ladi. Hammasi do'stlar, chestni, sizlar hech nima yutqizmaysizlar bu yerda. Demak, bizning kursimizni olinglar, gazini bosinglar, hammalarga omad tilab qolaman. Hozir esa qanday qilib sotib olishni do'stlar ko'rsataman. Do'stlar, mana hozir telefonga kirib ko'rsataman. Demak, meni Instagramimda ham ushbu ssilka bor, yoki sizlarda случайларда kommentariyada opisaniyada YouTube onlayn darsligimizni sotib olish uchun ushbu ssilkaga bosing deb yozilgan. Shuna bosasizlar. Mana bosib kirdinglar. Uztrend onlayn maktabimiz. Nima uchun Uztrend deb nomladik do'stlar? Biz bilan har doim trendda yuring. Zamonaviy kasblarda egasi bo'ling. Xudo xolasa bu maktabimizda juda ko'p zamonaviy kasblar chiqadi. Montajga oid, Photoshopga oid va hokazo va hokazo va hokazo. Qaranglar do'stlar, bu yerda 3 ta paket bor. Yana aytishlar mumkin, nima uchun bu paket 10,000, bu paket 50,000 deb. Shunga yarasha informatsiyalar bu. Shunga yarasha reklamalar ham kiradi ichiga. Siz rozgirishda qatnashmoqchimisiz? Mana shu paketni tanlaysiz. 1990 rubllik. Paketni ustiga bosasiz do'stlar. Mana shu paketni ustiga bossanglar, teppada turibdi qaranglar. YouTube trend 3000 rubl bo'ldi, biz hozir aksiya qilganmiz 1990 rubl. O'sha tugmachani bosasizlar. Tugmachani bosganingizdan keyin elektron pochtalar kirgizasizlar. Masalan, meni pochtam ru. İkincisi, qaranglar, bu yerda muhim mana shu pochta. Osmondagi, любой joydagi pochtani yoki oshnalarni pochtasini qo'ymanglar. O'zingizlarning pochtalaringizni qo'yinglar. Agar pochtalar yo'q bo'lsa, ochishga qiynalayotgan bo'lsanglar, ushbu raqamlarga telefon qilsanglar, do'stlar, ushbu raqamda sizlarga tushuntiradi, qanday qilib pochtaga kirish, ochib berish, yo'q, va hokazo sizlarga tushuntiradi. O'sha pochtalarga keladi sapshenlar. O'sha pochtalarga keladi sizlarning sertifikatingizlar. Do'stlar, demak, pochtani kirgizamiz. Ismingizni kirgizasiz. Familiyangizni kirgizasiz. Keyin hozirgi qo'llaringizda ishlab turgan telefon raqamingizni kirgizasizlar. Telefon raqamingizni kirgizasizlar. Kirgizib bo'lganingizdan keyin do'stlar, mana sotib olish tugmachasini shunchaki bosasizlar mana. Do'stlar, mana shu yozdinglar, bossinglar to'lash tugmachasini, telefon raqamingizni kirgizinglar, to'lash tugmachasini bosasizlar. Sirozi sizlarni aplataga tashlaydi. Sistema aplataga ko'chiradi. U yerda aytib o'tganimdek Visa yoki shu Visa, Sberbank, Alfa Bank, даже Kiwi кошелёк, Yandex dengi bilan ham to'lasanglar bo'ladi. Kartalarni kirgizasizlar, to'laysizlar. O'sha to'g'ri bizni shotga tushadi. Sizni elektron pochtangizga birinchi sapshenya keladi. Siz to'ladingiz deb. Ikkinchi sapshenya keladi, start tugmachasini bosing deb elektron pochtangizga. Start tugmachasini bosasiz, bizni darsliklarimiz sizlar uchun ochiladi. Shu darsliklarimizni boshidan oxirgacha ko'rib chiqasiz, sizga avtomatik tarzda
elektron poştayızga bizi sertifikatımız keladi. Sertifikatta rakamlarınız bo'ladi. O'sha rakamlar orqali siz bizi qatnashchimiz bo'lasiz. Aynan rozigrishda. Faraz qilinglar, 1000 ta odam sertifikatini oldi. Biz o'sha 1000 ta odamning ichida bitta chat yaratamiz. Zo'r chat. O'sha chatda do'stlar, o'sha 1000 tamiz bir-birimizni qo'llaymiz. Bu qanday? Kimdir yangi kanal ochdi, yangi blogger bo'ldi. Chatga aytadi: "Do'stlar, men kanalimni ochdim. Mana shunaqa qo'llavoringlar. 1000 tamiz. Hammamiz kiramiz kanalga obuna bo'lamiz. Hammamiz kirib kanalini videosini ko'rib chiqamiz. Hammamiz kirib like bosib chiqamiz. Buni kanali avtomatik ravishda 1 kun yo 2 kun yo 3 kunning ichida YouTube требует qilgan hammasini bajariladi. Mana shu YouTube talab qilgan hamma shartlarni uje bajarib bo'ladi 1 kun 2 kunda. Kimdir yangi blogger kirdi, "Do'stlar, mening kanalim bu, mana kiringlar, obuna bo'lib qo'yinglar." Uje 1000 ta obunachi, 1000 ta like, 1000 ta prosmotr. Uje YouTube kanalini monetizatsiyaga ulasak bo'ladi. Nafaqat monetizatsiya, keyin yana dalche prodolzheniyasi prodvigat qilish uchun shu gruppaga tashab bir-birimizni qo'llab shu 1000 kishi ko'taramiz bir-birimizni. Bu juda ham zo'r do'stlar. Bitta sobshchestvo bo'ladi. YouTube blogerlar o'rtasida katta sobshchestvo bo'ladi. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. O'ylaymanki, bu video rolik sizlarga foydali bo'ldi. Do'stlar, foydali bo'lgan bo'lsa, like qo'yib, kommentariy yozasizlar. Bu qo'llab-quvvatlaysizlar. Aziz vatandoshlar, aziz vatandoshlar, bilim, bilim, bilim. Bizi shiorimiz bu. Tog'i durib talqon qilmoqchi bo'lsang, unda boshla. Xayr. Kelgusi kursatuvlarimizda moshnani ko'rsataman. Omon bo'ling.